Eron tomdagi Upich. Parkurchi yigit qiz mana shu bir busa uchun qamoqqa tushdi. صبح زنگ زدن که آره من فلانیم از فلانجا شما باید تشریف بیارید اینجا به سری از سوالاتم رو جواب بدید ما اگه با پلیس بیاییم و اینا ماشین پلیس بیاییم جلو در و جلو همسایی ها به روزی میشه علیرضا تامده بر قزن اوپکن ویدیو ایران در راس آمالشته علیرضا پرکورچه او اوتا خفلی تروکلار بلند تنلگن بعضلار حتی حیاتن خفاستی که خویده Lekin Eron rasmiylarini ko'proq Upich qiziqtirdi. Alirizoning ukasi uning hibsga olinganini tasdiqladi. Alaman dami xuna. Balashdan bordanish. Katta to'y xuna bo'ldi. Alirizo Eronda ma'naviyatga zid ish qilishda ayblanmoqda. Keyinroq u o'pgan qiz ham hibsga olingan. Jahannami که من از توش رد شدم باعث شد که الان اینجوری این پرفورمنس رو تو اون ارتفاع بدون اینکه حتی ضربان قلبم داره بیاد. Eron yoshlari ijtimoiy tarmoqlarga juda qiziqishadi. Ko'p yoshlar internetda o'z ichki dunyolarini izhor etib ochadilar. ...2018 yil Eron politsiyasi Madih ismli mana bu qizni hibsga olgan. U shunchaki raqsga tushib uni internetda ulashgan edi. 2014-yil esa 6 nafar yosh eronlik qamoqqa tashlandi. Ularning aybi g'arbona musiqa qo'yib raqs tushishgani. Alirzoning otasi ham 10 yil oldin Eronda yo'qolib qolgan. Hali masalan mana nima chi midarsan endi? Balki vaqt bo'lganida. ترس گذشته از من